Qadrli obunachilar, Fayzullo uz kanalining qadrli obunachilar, Fayzulloning yangi katta partiyalari, xudo xolasa, Qirg'iziston Beshketda shaxsan o'zidan yetib keldi, qadrli obunachilar. Sizlar uchun, faqat sizlar uchun kanalga laykni bosamiz. Поддержка ni berib turinglar. Qo'ylarning narxini sindirib beraman, qadrli obunachilar. 4 milliondan bariroq o'zi qo'yilyaptimi? 3 million so'mdan sizlar uchun to'qli qo'y qo'yib beraman, obunachilar. Lekin laykni bosamiz, obuna tugmachasini tirsillatib, yaqin birodarlarga uzatib turinglar videolarimizni. Ozgina laykni, поддержка ni beringlar, bo'ldi. Sizlardan faqat o'sha narx sindirish menga. Assalomu alaykum, Fayzulluz kanalining qadrli obunachilar, qadrli obunachi, 2026-yil 17 fevral, haftaning seshanba, xudo xohlasa, seshanba tongida, xudo xohlasa, videolarni ustida ish olib bormoqdamiz, qadrli obunachilar. Qo'ylarni yirik variantidan kelgan. Bularni barcha ma'lumotlar shaxsan o'zim, Fayzullohni o'zi beradi, qadrli obunachilar. Layklar tirsillatib turinglar. Xudo xohlasa, qo'ylarni zo'rlaridan kelgan, qadrli obunachilar. Hammalaringga shunday bu qo'ylarni boqish nasib qilsin. 10 ta, 20 ta, 100 ta boqinglar, xudo xohlasa. Zo'ridan tavsiya qilaman, qadrli obunachilar. Shaxsan Fayzulla o'zi tavsiya qiladi. Qo'ylarni yiriklaridan, yaxshilaridan. Hozir Arashan, Edilbay, Qirg'iziston Beshketda o'zlaridan kelgan qo'zi qo'chqorlarimiz kelgan, qadrli obunachilar. Mana qo'ylarni bir qator ko'rsating. Xudo xohlasa, номер один idan kelgan deb qo'yaveramiz qo'ylarni. Mana urug'liqqa tavsiya qiluvchilarimiz ham bor, qadrli obunachilar, mana. Urug'qa unaqa mana 6 million, 7 million narx qo'yib olishni kerak yo'q. Стойка deysizmi? Hamma taraf zo'r kelgan qo'ydi, mana. Ko'ryapsizlarmi, qadrli obunachilar? Xudo xohlasa, yaxshi qo'ylarimiz kelgan. Birinchi partiyalarimizga, xudo xohlasa, 45 ta, qadrli obunachilar. 45 ta yemini yeb turgan variantida. Mana. Mana shunaqa bitta-bitta o'tadi, bir ko'rsat. Bitta-bitta o'tsin, bir hammasini to'la to'kis holatda ko'rsataveraman. Mana. Qo'ylarimizni ko'ryapsizlarmi, qadrli obunachilar? Yirik variantidan urug'bob deysizlarmi? Sariq, qora, hamma rangidan bor, qadrli obunachilar. Rang tanlanmaydi bizda. Narxi faqat arzon, qadrli obunachilar. Narxi o'shanga yarasha bo'ladi. Mana ularga qaranglar. Kallalarni o'zi tulayib turgan variantlardi. 45 tasi hammasi qo'chqor, qadrli obunachilar. Yosh oyliga keladigan bo'lsa, yosh oyliklar 10 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqorlar. Yedi, ichdi, sog'liq, salomatlar, bir haftaga garantiyalari bor. Bizni sinovimizdan o'tdi, qadrli obunachilar. Asli bular yemini yeganidan, yaxshi yeganidan, yaxshi ichganidan shunchalik bo'lib yotibdi jonivorlar, qadrli obunachilar. Bunaqasi ha deb ham kelavermaydi. Faqat telefon qilishga shoshilaveramiz, qadrli obunachilar. Endi biz 45 ta hammasi qo'chqor dedik. Endi bir qator bo'ylarni ham ko'rib beramiz, qadrli obunachilar. Endi o'zimiz haligi bitta-bitta ichidan tortib zo'rlab chiqishdan kerak yo'q. Bitta-bitta o'tkazib berilyapti. Hammasini ko'rib olinglar, qadrli obunachilar, mana. Mana. Bo'yini endi ko'rib beramiz, qadrli obunachilar. Metr ko'ring. Mana metr tagi yerda shuni chiqqanda aka qo'lingiz bosing. 80, 80, ровно 80. Mana. Ushlavering bir boshqatdan. Mana. Mana hozir mana shu qo'yimizni bitta boshqatdan обзор ini ham qo'yib beramiz. Qadrli obunachi, urug'liqqa tavsiya qiladigan qo'yimiz mana shu bo'ladi. Kallalari oq quloq, oq yuzlarida. Orqa dumba разрез lari. Hamma taraf, xudo xolasa, zo'r kelishgan qo'zi qo'chqorlar. Buni ozgina junini qilib turibdi, xolos qo'ydi. Lekin junni og'zib beradigan bo'lsa, qadrli obunachilar, qo'y yaltillagan variantida. Bo'ylarini 80 плюс минус ga olaverasizlar. Xudo xolasa, buni narxiga keladigan bo'lsa, narxi unaqa 5,5 million, 6 million qo'yib olishni keragi yo'q. Bizni maqsad sotish, qadrli obunachilar. Sizlar olish bo'lsa bo'ldi. Uyga kelsalar 300%, xudo xolasa, ishlaringni bitirib beraman. Narxiga keladigan bo'lsa, 5,5 milliondan deyilmaydi, qadrli obunachilar. 54 ham yo'q, 53 ham yo'q, qadrli obunachilar. Faqat laykni tirsillatib turinglar, narxini aytaman, qadrli obunachilar. Narxini tirsillatdingizmi, bo'ldi. Bir joyga olinglar, 52 dan chiroyli qilib kamini ham qilib beraman, qadrli obunachilar. 52 dan 5 ta tanlab olinglar, 5 million 200 ming so'mdan tanlab olinglar. 10 ta tanlab olinglar, 5 million 100 mingdan olinglar. 45 tasini olinglar, 5 million so'mdan доставка larni qilib, chiroyli qilib yetkazib beraman sizlar uchun, qadrli obunachilar. Faqat kanalimizga laykni bosib, obuna tugmachalarini bosib turinglar, bo'ldi, qadrli obunachilar. Mana shu yoqqa bitta-bitta o'tadi, ko'ringlar, qadrli obunachilar. Bitta-bitta mana. Qo'ydi yaxshilaridan, yirik variantlaridan, qadrli obunachilar. Hozirgi holatda ham badani semiz, qurbonliqqa 100% yetiladigan variantidan. Mana. Ko'ryapsizlarmi qo'ylarni? Yaxshilaridan, zo'rlaridan yetib keldi. Xudo xohlasa, telefon qilsalar 100 ishlaringni bitirib beramiz, qadrli obunachilar. 5 million 200 mingdan 5 ta tanlab olinglar, ichidan 10 ta tanlab olinglar, 5 million 100 ming so'mdan tanlab olinglar. Оптом olinglar, 5 million so'mdan olinglar. Hech qayda bunaqa narxdan bermaydi, qadrli obunachilar. Faqat telefon qilishga shoshilinglar. Bu sizlar uchun bo'lyapti. Xudo xohlasa, ikkinchi partiyani 3 milliondan ham qo'zi qo'chqorlarimiz bor. Qo'zilarimiz bor. Ashlarni ham obzor ini qilib beramiz, qadrli obunachilar. Mana. Mana ko'ringlar, qadrli obunachilar, nima deyapti bular, ey? Zo'rlaridan ilinaman sizlar uchun faqat. Yangi partiyalarimiz, Xudo xohlasa, ertaga ham yangi partiyalarimiz kelyapti. Yerlaridan. Faqat kanalga laykni bosib tursang, arzon qo'ygan qo'zi qo'chqorlar birinchilardan bo'lib sizlarga yetib boradi, qadrli obunachilar. Yaqin birodarlarga ulashib tursalar, Xudo xohlasa, hammasi, hamma odam arzon qo'yli bo'ladi. Mana. Bu, Xudo xohlasa, birinchi partiyalarimiz. Endi ikkinchi partiyalarimiz narxi arzonlari. Qadrli obunachilar, va'da qilingandek, mana soni 8 ta. To'xli narsalar. Pulim kamroq edi, narxi arzonni kerak edi degan obunachilar uchun ikkita sarig'ini, oltita qora kashtanidan. Yoshligi 4 oylik atrofidagi oltita sovlig'idan, ikkita qo'chqoridan bor. Mana. Ha, ko'ryapsizlarmi qo'yni? Xudo xohlasa, dalaga haydab bersalar ham foydani zo'r qilib beradigan variant, qadrli obunachilar. Ishonaveringlar, foydani zo'r qiladi. Narxiga kelamiz. Narxi aytdimmi, 3 million so'mdan. Arzimagan bir qo'zini narxidan ham arzon, qadrli obunachi. Bari ham 3,5 million, 4 million orasida bo'lyaptimi? Yo'q. 3 million so'mdan olinglar. Mana. Qayda beradi 3 millionni? Hech qayda bermaydi narxi 3 millionni.